Assalomu alaykum, aziz obunachilar. 2,5ga 1,5, ikki mosli pritsepimiz. Xo'p. Тележка risolada bo'lgan, 09 risorda. Bu ham qalin лист. Yo'llar taglari ham qalin лист 1.6, reshetkalar olib qo'yiladi. Mana umumiy ko'rinishi. Reshetkalar olib qo'yiladi. Bu yoqda ham, bu seximizda ham to'rtta pritsepimiz bor. Bu yon tomonlari. Сварка lari полный. Сварка bo'lgan, сварка bo'lganda ham ajoyib сварка bo'lgan mana. Gulchalik qilib. Ah. Shu joyni ko'rsatmay qoldi. Anaki. Ana shu, xullas, сварка si zo'r bo'lgan. Mana taglari sakkizlik швеллер, ichiga ressort tiqilgan. Umumiy baquvvat holati, o'ta baquvvat. Baquvvat bo'lganda ham. Hop, стременка lar контргайка bo'lgan. 08 ressor rissorlari. Kimga mana shunday pritseplar kerak bo'lsa, pastdagi telefon raqamiga aloqa qilib chiqasizlar. Kanalga layk, подписаться berishni unutmanglar.